Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. O'tgan safar sizlar bilan boshlagan veb sahifamiz aynan shu joyiga kelgandi. Ya'ni bu animatsiyani qilib ko'rgandik. Ya'ni ko'rib turganingizdek, o'ngga chapga harakatlanishi CSS yordamida. Xudo xolisa, endi buni davomini boshlaymiz. O'ng tomonda xuddi shu fayllar, hamma narsasi bir xil, faqatgina endi o'zgartirish kiritamiz. Avval HTML papkamizga borib, header ochib olamiz. Va bu headerga class beramiz. Xuddi shu nom bilan, ya'ni header deb. Va endi bu yerdagi content hammasini tomonga olamiz, olib demek aldık. Endi hop e'tibor bergan bo'lsangizlar, bu yerdagi bizi bu yozgan karyera sözümüz orqa fon, ya'ni rasm ustiga shunda joylangan. Hop, ko'p saytlarda e'tibor bergan bo'lsangizlar, shu joyda RGBA, ya'ni linear gradient orqali avval rasmni blurlashtirib, so'ngra ustiga tekst chiqarishadi. Hozir biz shuni sinab ko'ramiz. Buning uchun bu yerdagi header'ni bekorga kiritmadim. Header deb yozamiz. Header uchun avval height beramiz, ya'ni 100 VH. VH nima? Viewport, ya'ni shu ko'rinib turgan joy, ya'ni bu joyda tepadan boshlab pastgacha bo'lgan joy 100 VH hisoblanadi. Agarda biz bu ko'rinib turgan joy 100 VH hisoblanadi. Hop. Aynan bu joyga o'tgan safarga rasm uchun kiritgan elementlarimizni ko'chiramiz. Body emas. Bodyda faqatgina rang qolsin, color white qolsin. Header uchun endi ko'rib turganingiz hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Mana yangilab ham ko'ryapman, hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Faqatgina endi buni davom ettiramiz. Birinchi linear gradient nimada yordamida chiqaradi? Chiqaramiz. Background image yordamida linear gradient hosil qilinadi va aynan biz qilmoqchi bo'lgan harakatlarni amalga oshirish uchun avval linear gradient yoziladi. Va uni ichiga masalan o'ngga yoki chapga yoki bo'lmasam o'ng pastki burchakka degan buyruqlar berish mumkin. Biz faqatgina hozir bu yerga to right deymiz. Verib qo'yib, buni pastga tashlaymiz va buni ham. Hop. Masalan, birorta rang yozaylik. Oddiy. Rang bo'lsin va işte bo'ldi. Hop. Endi bunlarni hozir RGBA ko'rinishiga keltiramiz. RGBA ko'rinishiga keltirish uchun hop. Aytaylik, bittasi ochroq bo'lsin. Bu yerda e'tibor bergan masalan HSL ga o'zgardi va o'ng tomondagi joy orqali bu yerga tushiramiz. E'tibor bergan bo'lsangizlar, bu yerda 4 xil qiymat chiqdi. Ya'ni avvalgi uchtasi red, green, blue orqali va keyingisi oxirgi 4-chi qiymat buni opacity, ya'ni ko'rinish darajasi. Biz bunga 7 deb beramiz va ikkinchi rangimizga blue ga o'tkazamiz va to'qroq rang berib, buni ham xuddi opacity sini pasaytiramiz. Opacity ni pasaytirishdan maqsad biz uni orqa fonni ochishimiz kerak. Mana e'tibor bergan bo'lsangizlar, bu yerda chiqdi. Endi buni men o'zim avval yozib olganman. Xuddi shu ranglar, xuddi shu qiymatlar bilan kiritsak, aynan bizga kerakli rang chiqish kerak, xudo xolasa. 252. Hop, mana. E'tibor bergan bo'lsangizlar, bu yerdagi biz kiritgan matn oq,
avvalgi oq ko'rinish bilan bir xil, lekin orqa fon blur bo'ldi. Blur deyman, uzr. Linear gradient bo'ldi. Hop, endi biz buni ishlatib ko'rsak, mana ko'rib turganingizdek bo'ldi. Hop, endi bugungi qo'shmoqchi bo'lgan elementimiz, ya'ni nima element bo'lishi kerak edi? Bu yerda box ichida, ya'ni bu box ichida bitta anchor tag ochaylik va buni reshotka bilan berib qo'yamiz va bunga klassga avval button, ya'ni button va ikkinchi o'sha klassiga button masalan white deb beraylik, oq rang bo'lsin. Buni nomiga start yoki boshlash desak bo'ladi. Boshlash. Hop, e'tibor bergan bo'lsanglar, mana bu yerda boshlash link hosil bo'ldi. Ustiga borish hech qancha o'zgaryapti. Hop, endi aynan xuddi o'sha buttonga biz ishlov beramiz. Buttonga ishlov berish uchun shu joydan button deymiz. Hop, bu link bo'lganligi uchun link ustiga bosganingizda hozir men ko'rib turganingizda bu ko'k rangda edi. Ustiga bosganingizdan keyin, ya'ni visited bo'lgandan keyin siz linkka tashib yurganingizdan keyin purple, ya'ni olxo'r rangga kelib qoldi. Hozir biz endi xuddi shuni ustida ishlaymiz. Ya'ni bu link deymiz, odatiy default ko'rinishi va variable qo'yib xuddi shuni visited deymiz. Ya'ni tashib yurilgandagi ranglari. Bu ranglari xo'sh, ya'ni hozirgi holati va linkga kirib chiqilgandan keyin holati. Text decoration bizga kerak emas. Text decoration mana ko'rib turganingizdek tagida chiziqcha olib tashlandi. Text decoration ketdi. Yana nima qo'shsak bo'ladi? Avval davomini ham yozib olaylik yo'qsa. Xo'sh, button white deymiz, ya'ni bu ikkinchi pseudo klassimiz bo'ladi. BM class orqali, ya'ni bu yerda color, ops, color white bo'ldi. Bu vaqtinchalik turib tursin. Text decoration bo'ldi. Hop, demak, biz tepadagi bu link uchun, ya'ni margin top berib, masalan 60 piksel deydi deb qo'yishimiz kerak. Nimaga ishlamadi? Hop, hop. Demak, x bu yerda avval bitta matn nima deydi? Bitta blok ochamiz. Center text degan va uni ichiga top hamda sublarni joylab qo'yamiz. Endi xuddi shu center text uchun margin bottom 60 piksel berishsak mana ishladi. Hop, endi biz buni olib tashlaymiz. Nimaga ishlamaganini tushuntirib beraman. Bu ikkita klass bitta joyda edi, ya'ni box elementini ichida edi. Biz link bilan top va sub elementlar center text orqali, ya'ni center text blok klass yaratib, uni ichiga top hamda sub, ya'ni bu ikkita so'zni xuddi o'shani ichiga tiqdi. Pastidan 60 joy berdik. Hop, text decoration bo'ldi. Hop, padding beraylik. Masalan 15 piksel tepa pastga va 40 piksel ikkita yoniga bo'lsin. Background color 3'te F color özünün rengi 3'te 7 bu sen
Ben körpüyenize buldu. Hop endi yıkladın işimiz. Burada radius veremiz. Burada radius mesela 100 piksel vereme. İtibar veriyorum size. Üstüye borsa özgür yaptı. Ben çırayla bu yaptı. Devam etmemiz. Bir de border background border radius verdik. Endi hover bo'lgandagi holatiga nima deydi? Harakat qilamiz. Button, ya'ni bu asosiy klassga hover beramiz. Hover bo'lganda transform translate x o'qi bo'yicha, ya'ni tepadan pastga minus 3 piksel bo'lsin. Ya'ni bitta narsa esimizdan chiqibdi. Bu yerda button, ya'ni link uchun display inline block berib qo'yishimiz kerak. E'tibor beryapmiz, 3 grad 3 piksel tepaga, ya'ni minusga siljiladi. Chunki x y o'qi tepadan pastga yo'naltiriladi, x o'qi chapdan o'ngga. Hop, hover bo'ldi. Endi aktiv, ya'ni bosilganda esa bu bizda link-ku, link bosilganda holatda qanday bo'lishi kerak? Button, yana endi 2 nuqta bilan aktiv deb kiritamiz. Tepadagidan nusxa olib faqatgina bu yerda 3 emas, 1 qo'yamiz. Kak xuddi tugmada tugmani bosib ko'ryapsiz. Endi buni biz chiroyli ko'rinishga keltirish uchun hop, link transaction berilganda boshlang'ich qiymat, ya'ni bu yerdagi link va visitga beramiz doim. O'zgaradigan qiymatiga emas. Transaction all, ya'ni barcha uchun 2 sekundda almasin. E'tibor berganmiz, ila harakatga kelyapti. Buni chiroyli menimcha. Bu yerda hover bo'lganda yana biz qo'shishimiz mumkin box shadow. Masalan, box shadow x o'qi bo'yicha 0, y o'qi bo'yicha 10 piksel, blurlik qiymati 20 piksel bo'lsin. E'tibor bergan bo'lsangiz, pastida soyasi hosilga kelyapti. Hosil bo'lyapti. Bundan ham nusxa olamiz. Nusxa olib endi buni aktiv holatida, masalan 10 emas, 5 piksel va 20 emas, uni yarmi 10 piksel qilaylik mana. Bossak shu tabiiylikka ega bo'ldi. Men ya'ni sichqoncha bo'lyapti, sichqoncha harakatga kelyapti, men ko'rib turganingizdek. Veb sahifa, hop, keyingi darsimizga xudo xohlasa bu yerga logo qo'ysak, o'ng tomonga esa masalan kelasi darslarimizda yig'iladigan menyu qilib, ya'ni tugmada, tugmani ustiga borsa menyular ochilishi to'g'risida qisay bo'ladi. Bu yerdagi rasm agar mabodo sizlarga yaxshi ko'rinmayotgan bo'lsa, bu yerda ya'ni oxirgi 4-chi qiymatga borib yangilab, masalan 4 har qancha 0 ga yaqinlashtirganingizlari rasm ochilib boradi. 1 qilib qo'yadigan bo'lsak, o'ng tomon, ya'ni o'ng tomonga yurgan sari rasm yo'qolib ketyapti. O'shanga men 0.6 yoki 4 yoki bo'lmasam 7 ni kiritishni maslahat beraman. 7 ni kiritadigan bo'lsak, chap tomonda ham, o'ng tomonda ham bir xil qiymat bo'ladi va mana ko'rib turganingizdek, bugungi tugmamiz chiroyli ko'rinishga keldi. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Kelgusi darsimizda xudo xolisa logo qo'yamiz. Logoga ham biror bir effekt o'ylab ko'rishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi darslarda ko'rishguncha.